joyda hozir mana Sheval haqida gap ketib qoldi. Endi tasavvur qiling, Toshkentlik ota o'g'lini chaqirsa qanaqa qilib chaqiradi. Tasavvur qilib ko'ring. Joxon! Voy Joxon! Achqa qolmaysan bu uyga, o'g'lim? Soat nechi bo'ldi, voy? Kallim bo'lmasan, davat tez chiqqa, opang ovqat tuzaman deyapti. Davat bo'la qolgin. Endi Buxorolik ota o'g'lini chaqirsa qanaqa qilib chaqiradi? Sharif! Ebi chiqmaysan bu uyga, deb ona ebi. Soat nechi bo'ldi, kallim bo'lmasan, ebi deb ona qo'y, mana qara, nanang ovqat tuzaman deb. Tez chiq ebi. Endi Namanganlik ota o'g'lini chaqirsa qanaqa qilib chaqiradi? Halim xon. Halim xon. Chiqmasmi uyga o'g'lim? Abangiz ovqat tuzaman debdi. Hali hali qilmasdan tezroq uyga chiqing o'g'lim. Xo'p. Endi albatta bu hazil yurtimizda hech qaysi bir shahriga, hech qaysi bir viloyatiga ko'z tegmasin. Bu Shevalani o'xshatganimiz bu shunchaki bir yuragidan hazil qilib biz o'xshatyapmiz. Agar shu hazilimiz orqali bir kayfiyatingiz ko'tarilsa, biz albatta o'zimizni shodon his qilamiz. Boringlarga shukr deb qolamiz ilohim. Endi hozirgi kunda men bitta narsaga qoyil qoldim. Misol uchun masalan aroq do'koniga kirsangiz, bir 100 xil aroqni qo'yib qo'yishgan bo'ladi. Shu 100 xil aroqda nomi ham 100 xil. Har xil nomda aroq bor. Men qo'yil qolgan joyim aroqni nomi ham ichgan odamga ta'sir qilar ekan. Men shuni sen qo'yib qoldim. Yo to'g'risi. Endi o'sha ilgari bir mana bir qo'shdim bo'lardi, oldin ichish yaxshi ko'radilar-da akamiz. Endi o'shanda bir Taras Bulba degan aroq bo'lardi bilsanglar. Endi Taras Bulba bu tarixda bir jangchi odam bo'lganda, jang qilishni yaxshi ko'rgan. Shu odamni nomiga qo'yilgan aroq bo'lardi, Taras Bulba. Qo'shdim akamiz shu aroqni yaxshi ko'radilar. Lekin borib shu aroqdan olib, bir 200 gram ichib, keyin o'zi men Taras Bulbaman. Men jang qilishim kerak. Ketdim jang qilaman deb turib ketardi. Endi ichgan odam kim bilan jang qiladi? Yashaylar, xotini bilan uyga kelardi. Endi xotini ham bechora endi o'rganib qolgandi. Hozir Bulba keladi, hozir men jang qilishim kerak deb tayyorgarlik ko'rib turar ekan. Xotini ham bir qo'lda kapkir, bir qo'lda qozonni qopqog'i himoya qilish uchun, bir qo'lda kapkir jang qilish uchun. Eri kelganda boshlanadi jang. Qo'shnilar o'rganib ketgan o'zi. Birinchi seriya, ikkinchi seriya, uchinchi seriya, to'rtinchi seriya, har kun serial bo'lib ketadi bu narsa. Oxiri kelgan xotinni joyiga ham tegibdi-da. Endi bizani ayollar baribir yo'lini topar ekan-da, masalan erini tashlab ketmas ekan. Misol uchun masalan chet el ayollar, masalan rus ayollari eri masalan 3-4 marta ichib kelsa, shuna eriga qaraydi, "Ey, Vasya" deydi. "Pashol!" deb shuna ko'rsatib yuboradi. Bizda ayollar yo'lini topadi baribir. Ayolning oxiri jahli chiqibdi-da. Shuna ko'chaga chiqibdi. Aroq do'koniga kirib shuna qarasa, aroqda turganmishdi. Tepada konyak turganmish. Napoleon degan konyak turganmish. Endi Napoleon bilasizlar, tarixda qanaqa kuchli jangchi bo'lgan. Shu sotuvchiga qarab, "Kam" debdi. "Mashu Napoleon degan konyakingiz necha ming turadi?" "Opa, bu qimmat. Men necha ming turadi deyapman?" "Falon so'm turadi." "Ober shuni." Shuna obergandan keyin sotuvchi ham shuna qopqog'ini ochib, o'sha joyida shuna ko'tarib ichibdilar. Chuvogi bo'lgandan keyin debdi, "Ana endi man" debdi, "erimni ko'zaga ko'rsataman. Ana endi man u Taras Bulba bilan jang qilaman" debdi. Uyga kirib ketdilar bir payt. Shun uyga kirib kelib, erni chaqirishini qarang. "O Taras Bulba! Bulbacha! Chiqing, Bulbacha, chiqing, jang qilamiz endi." Bir pay eri chiqmasmish. Tushunmadim, duxiga o'tirdimi bu? Sekin ichkari uyga kirsa eri yotganmish. Shu borib bo'r tepib, "Turing, turing, jang qilamiz eri." "Xotin? Sanmisan?
Yok. Ben Hotan Özmez mi? Kim sen? Napolyon mu? İçtiğim Hotan. Ha içtim. Ganyak içtim. Ana yine sizi konuz içemem. Turin deva cengilem. Ne ben içtiğim Hotan? Napolyon ganyak içtim. Napolyon umumdan kuşlu cengçi bu ben. Yok Hotan böldüm. Böldüm ben cengimim aldım. Duhu götürüp deyir. Şundan ki gün umumdan. İçkiliğinden taşı vardır. Bak ya. Biz de ayollarımızga barib qoyil qolishimiz kerak. Endi hozirgi ayollar ko'proq shu nimaga qiziqadi, shu erin telefonni tekshirishga qiziqadi. Endi erlar ham endi shu xotinim bilib qolmasin deb har kun telefonni parolni o'zgartiradi. Lekin shuni ham baribir biz ana ayollarga barib qoyil qolish kerak. Topadi. Biz ana ayollar hacker o'zi. Aslida hacker deganda o'zi biz ana ayollardan chiqqanda o'zi. Bir ayol bir erkak shoshib ko'chaga chiqibdi-da. Shu ketayotgan ekan ko'ziga bir narsa ko'rinib ketibdi. Shu qarab kimsan desa haligi ham men seni ajalingman debdi. San debdi hozir uydan shoshib pishib chiqding. Lekin telefoning uyda qolib ketdi. Aynan payda telefoning xotiningni qo'lida. Hamma narsani bilib bo'ldi. Shuning uchun nima qilasan? Uyga kirasanmi yo tinchgina men bilan ketaverasanmi? Shuning uchun hurmatli erkaklar, telefondan ehtiyot bo'linglar. Nima bo'lganda ham telefondan ehtiyot bo'linglar. Chunki bizani ayollar baribir topadi. Lekin bizni ayollarimizga ko'z tegmas. Bizni ayollar hamma narsaga ulguradi. Hamma narsaga bolaga qarashga ham, kir yuvishga ham, ovqat qilishga ham, eriga qarashga ham, shu orada g'ibat qilishga ham ulguradi. Baraka topinglar ilohim. Joningiz sog' bo'lsin. Ayollarimiz, bizni ayollarimiz haqida qancha ko'p gapirsak, shuncha kam. Ayol. Ayolga nima kerak? Mehrdan boshqa. E'tibordan boshqa nima kerak ayolga? Ayolning mehrdan jon kirar toshga. Ayol o'tkazadi izmin shamolga. Bir chimdim tabassum bitta e'tibor. Har qanday xushomad gullardan afzal. Agar imkon topa olsang do'stim, ayolning ko'ngliga qara eng avval. Ayol. Ayol borki quyosh nur sochar. Ayollar borki lab g'uncha ochar. Ayollar borki go'zaldir bashar. Ayollar borki erkaklar yashar. Ilohim baxtimizga sog' bo'linglar. O'zbek ayollari hamisha bor bo'lsin.